Hammaga salom. Siz ma'lumotlar bazasi kanalini tomosha qilyapsiz. Sizlar bilan men Muhammad Ali. Aziz do'stlar, hozirgi dasturimiz kimlar uchundir qo'rqinchli bo'lishi mumkin. G'aroyib hodisalar isidan yoki abadiy do'stlik siri deb nomlanadi dasturimiz. Bu voqeaga ishonish yoki ishonmasligingizni sizlarga ayta olmaymiz. Bu o'zingizga havola. Videoni ko'ring va ko'rib bo'lganingizdan keyin fikr mulohazalaringizni kommentariyada yozib qoldiring. Qaytgancha mana shu videoga like bosishni va agar obuna bo'lmagan bo'lsangiz kanalimizga obuna bo'lishingizni so'rayman. Qani boshladik. Avvalambor assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana bugun hozir biz bundan 2 oy oldin binoshtirib olgan klientimiz bilan ko'rishdik. Dorini effekt haqida o'zlaridan biroz so'rasak. 2 oy oldin men minoxidildan 2 dona olgan edim. Natijasini ko'rib turibsizlar. Hozir yana 4 dona olib ketyapman ishxonadagi sheriklarga. Haqiqatan ishonchli ekan. Qolaversanglar bo'ladi. 2 oy oldin holat qanaqa edi aka? Oldin 2 oy oldin pashta yo'q hisob edi-da. O'zim ham ishonmagandim, lekin effektga gap yo'q, meni ko'rib turibsizlar. Nasib bo'lsa 4 olib ketyapman ishxonadagi sheriklarga. Olmoqchi bo'lganligi nima deysiz aka? Bemalol olaveringlar, ishonchli ekan. Gap yo'q. Mayli aka, tinch bo'linglar. G'aroyib hodisalar izidan abadiy do'stlik siri. Men deydi Yaroslavlik Inna. Hozirga aytmoqchi bo'lganlarimni isbot qilib bera olmayman. Lekin ular haqida gapirmay ham tura olmayman. Eski uy. Onasi ikkovlari tuman markaziga ko'chib o'tishganda Inna 14 yoshda edi. Ular revolyutsiya davridan qolgan bir uyning bitta xonasini ijaraga olishdi. Uy egasi Igor Starsev Inna qatnay boshlagan yangi maktabda rasmdan dars berardi. U qizga hali ko'pchilikka ma'lum bo'lmagan tarixiy rasmlarni ko'rsatdi. Shu kasbni o'rgatishga va'da berdi. Bulardan albatta Inna xursand edi, ammo qo'shni bolalarning aytishlariga qaraganda, ular yashay boshlagan eski uyda arvohlar daydib yurisharmish. Kimdir uy egalari qarg'ishga qolganini ham shipshitib o'tishdi. Bir kuni Starsev Innani choyga taklif qildi. Yonida Sergey ismli keksaroq kishi ham bor edi. Ma'lum bo'lishicha, u ham rasm chizishga, tarixiy asarlarga qiziqar ekan. Suhbat paytida negadir Starsev Sergey amakini graf deb atadi. Inna hayron bo'ldi, lekin ichidagini ularga sezdirmadi. Sezdiki, bu yerda bir gap bor. Uy egasi Sergey amakining o'zini tutishlari, g'alatomuz suhbatlari qizni hushyor torttirdi. Ertasiga kechqurun Inna 4 nafar birga o'qiydigan bolalarni yoniga olib, boqqa chiqdi. Ularning maqsadi arvohlari bormi, yo'qmi tekshirib ko'rish edi. Hammalari daraxtga chiqib, astoydil joylashdi. Bir mahal hovlida ko'plab odamlar paydo bo'ldi. Ha. Bu yerda ayollar ham, erkaklar ham ko'pchilikni tashkil etardi. Hammalari uzun kiyimlarda. O'rtada ranglari oqarib ketgan bir erkak yotar. Chamasi og'ir kasal edi. Shu payt o'rtaga Sergey amaki chiqib keldi. Qo'lida yashil matoga o'ralgan nimadir bor edi. O'rtaga chiqib yotgan kimsaning tepasiga kelgach, matoni ochdi. O'sha zahoti hamma yoq yorishib ketgandek bo'ldi. Hatto bu yorug'likni ko'rib daraxtda o'tirgan bolalardan biri pastga qulab tushdi. Uning ketidan boshqalari ham. Faqat Innagina qimirlamay o'tiraverdi. Yorug'lik qanday tezlikda paydo bo'lsa, shunday yo'qoldi. Lekin Inna sezdiki, u yerdagi odamlarning hammasi uni kuzata boshlashdi. Ha, ular orasida Starsev ham bor ekan. U Inna tomonga qaragancha nuqul bosh chayqab qo'yardi. Qo'rqib ketgan qiz jon holatda o'zini pastga tashladi. Ertasi kuni Inna maktabga bormadi. Sinfdoshlari uni ko'rgani kelib aytishdiki, Starsev
ishdan bo'shab, Vetrov ikkovlari qayergadir ketib qolishganmish. O'sha kuni yana birgalashib tomga chiqishdi. U yerda Starchev unutib qoldirgan eski fotosuratlar yotardi. Ular orasida Vetrov hamda Starchevlarning ham suratlari bor edi. Faqat suratlar 20-asrning boshlarida olingan. Ayniqsa Vetrovning surati ostidagi Graf K degan yozuvni ko'rgan bolalar hayratdan qotib qolishdi. Ajablanarlisi shundaki, ular allaqachonlar olamdan o'tgan bo'lishlari lozim. Xo'sh, nega unda ikkovlari ham hamon tirik? Tasodifiy uchrashuv. Eski uydagi voqealar tez orada hammaning esidan chiqdi. Lekin Inna ikkala suratni ham har ehtimolga qarshi asrab qo'ydi. Chunki Starsevning jo'nab qolishida o'zini aybdor deb hisoblar. Qachonlardir ko'rib qolsam, albatta kechirim so'rayman deb ko'ngliga tugib qo'ygandi. Shunday bo'ldi ham. Ular Yaroslavlda uchrashib qolishdi. O'shanda Inna ham qaysidir suratlar ko'rgazmasida ishtirok etish uchun borgandi. Qarasa, Sergey Vetrov turibdi. Hayajondan sal bo'lmasa yiqilib tushayozdi. Vetrov unga bir konvert tutqazdi. Inna chetroqqa o'tdi-da, konvertni ochdi. Unda sobiq muallimi Starsevning bitkilari mavjud edi. Biz, deb yozgandi Starsev. Har doim odamlar orasida turli ismlar bilan yashashimiz lozim. Ming yillar, 10,000 yillar o'tar. Ammo biz sizlar bilan birgamiz. Biz abadiy do'stlik tarafdorimiz. Iltimos, meni qidirib ovora bo'lma. Chunki bu sen uchun katta xavf tug'dirishi aniq. Men esa sening azoblanishingni qiynoqlar girdobida qolishingni istamayman. Faqat shuni bilginki, men aslida Starsev emasman. Bu shunchaki o'ylab topilgan ism xolos. Men ming yillardan beri mavjudman. Aslida sobiq graflardanman. Alvido. Inna bu so'zlarga ishonishni ham, ishonmaslikni ham bilmay hanuz bosh qotiradi. Lekin shundoq yonida Starsev deyarli har kuni turishini yurakdan his etib turadi. Sifatiga 100% javob beramiz. Tanadagi oq dog'larni, psoriaz, teri kasalliklarini, qo'ltiq terlashini ketkazuvchi, yuzdagi va tanadagi husnbuzarlarni, sepkillarni ketkazuvchi, yuzdagi qora dog'larni, ajinlarni ketkizib yoshartiruvchi. Shuningdek, varikozga qarshi mahsulotlarni ham sizlar uchun tavsiya qilamiz. Mahsulotlarimizga garantiya beramiz. Ekranlaringizda ko'rinib turgan raqamlarga qo'ng'iroq qilishingiz yoki Telegram, Imo, WhatsApp orqali aloqaga chiqishingiz mumkin.